Яна санақлы күлерден соң интіқлік білен күтілі өткен, яңгі 2020 еліні күтіп оламыз. Жойларда байрам тәуіргелік әвч паледі. Ертіміздің барчы құдудларды ән-әнави яңгі ел ярмаркалары іш бошлады. Байрамны мұнасып нышаулаш мақсадыда влайд ва туман маркезлерді ақал үчін арзалаштырлыген озғы оқадлар хамда түрлі ойынчақлар савдасы тәшкел етілді. Мұқпырымыз Навойдан хабар қалады. 2020 yilni navoiylik yurtdoshlarimiz ham yuqori kayfiyat bilan qarshi olishmoqda. Bugun viloyatning qaysi bir manziliga bormang, bezatilgan archa atrofida turli bayram dasturlari va konsert tomoshalariga guvoh bo'lasiz. Maqsad bitta, bayramni munosib nishonlash. Shu bos joriy yilda archa maydonlari hamda dehqon bozorlarida aholining bayram dasturxoni uchun arzon narxdagi oziq-ovqatlar va turli o'yinchoqlar yarmarkalari tashkil etildi. Xususan Navoiy shahridagi markaziy dehqon bozorida ish olib borayotgan mazkur savdolarga viloyatdagi qayta ishlash korxonalari, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlari, chorvachilik, parandachilik, baliqchilik hamda asalarichilikka ixtisoslashtirilgan xo'jaliklar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etib, ona zaminimizda yetishtirilgan 100dan ortiq turdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini xaridorlarga arzon narxlarda taklif etishmoqda. Eng muhimi bunda daladan dasturxongacha degan tamoyilga amal qilingan. Yangi yil bayram munosabati bilan Navoiy shahar Saxovat bozori MCHda arzonlashtirilgan asosiy turdagi 26 xil mahsulot bo'yicha yangi yil yarmarkasi tashkil qilganmiz. Har bir mahsulot o'zining sifat sertifikati mavjud. Go'sht mahsulotlari, tovuq mahsulotlari va kalbasa mahsulotlari xaridorlarga qulaylik keltirilgan holda sotiladi. Yarmarkamiz muddati 10-dekabrdan 10-yanvargacha davom etadi. Jarayonni kuzatarkansiz, har bir rastaga to'lovni naqd pulsiz amalga oshirish uchun to'lov terminallari o'rnatilgan. Aslida yangi reja va orzularni olib keladigan yangi yil bayramiga odamlar alohida tayyorgarlik ko'rishadi. Shu sababli xaridorlar talabiga mos bozor taklifi ham uyg'un bo'lishi shart. Bu xohishga Navoiy viloyatidagi barcha yarmarkalar to'la javob bera oladi. Ishdan chiqib, mana bu savdo yarmarkalari shaharda tashkil etilgan ekan, shu yerga bolalar uchun bozor qilishga kelganman, hamma narsalar hamiyam bor. Dehqonlarimiz 20-25% arzon narxda sotyapti hamma mahsulotlarni. Naqd pulga plastik kartaga savdo qilish ham imkoniyatiga ega. Shuningdek, aholining kayfiyatini yanada ko'tarish maqsadida ko'ngil ochar bayram dasturlari namoyish etilyapti. Fahriddin Ubaydullayev, Bahodir Shodiyev, Navoiydan O'zbekiston 24 telekanali uchun.